Sabahında olarak sözde dinlensin olduğu çağrı, sözde olarak sözde dinlensin olduğu çağrı, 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 sözde Şimdiki harunlaşlar tamamen götürülen şirket asasından işte toplayan dağlarına takılıp kılıp şirketi yok kişiliğine muhakkak kılıp az yaptılar. Cinayetçiler bu için ürüttüm. Fırsat altından sürdüğün kime birinci yıl üçüncü dik harbidaydı. Sultan Uçuk Uçkar'ın beynini sağ yarış. Hamda Sultan Çırağın gelip Şahba Zahrecan'ı kırgal çıkarırken kime. Hamda cinayetçiler bu için fırsat altından sürdüğün kime birinci yıl üçüncü dik harbidaydı. İsmail Fadlan Halk Okulu'na nispeten ait kısmını Koşunca Sürüklü Hayrat'a Ütgar Sakı'da çıkaracak ağzını rüzgarsız getirilen şikayetler kanatlandırılmasına kol edilsin. Oturun güzel. Demek Ağzı'nın mazlumunu Nağrıcası Sürü'de yanaşıp bayan durup geri alıp bir yana çıkıp durup kullanmış. Demek Dinleyicileri Burçak Koşar'a baktığından Sürü'nün Samarqand viloyat apellyatsiya instansiyasi tomonidan ko'rib chiqildi. Umuman sudlangan Mehriddin Qo'chqorov va Shahobiddin Rahimov yuzlariga o'lchin yotishini. Qo'chqorov hamda uning advokati Muhammadiyev, shuningdek jabrlanuvchi jamoa tomonidan keltirilgan apellyatsiya shikoyatlariga asosan ochiq sud majlisida ko'rib chiqildi. Sudlov hay'ati jinoyat ish hujjatlarida mavjud dalillarni, demak, sud jarayonida tekshirib chiqdi. Bunga muvofiq sudlanuvchilar, jabrlanuvchilar, guvohlarni so'roq qilish orqali tahlil qilib, quyidagilarga ko'ra, jinoyatchilar bo'yicha Qo'shrabot tuman sudining hukmi o'zgarishsiz keltirilgan apellyatsiya shikoyatlarini qanoatlantirmasdan qoldirishni lozim topdi. Jumladan, sudlanuvchi Qo'chqorov va uning advokati tomonidan keltirilgan shikoyatda jinoyat ishi bir tomonlama, ya'ni ayblov yo'nalishida ko'rib chiqilganligi, Qo'chqorov amaldagi qonunlar hamda Ichki ishlar vazirining tegishli sohadagi buyruqlarga muvofiq ish ko'rib, huquqbuzarlik va jinoyatchilikni oldini olish yuzasidan harakat qilib, Ahmedovni tibbiy ko'rikka olib borishga harakat qilganligi, uning kasal ekanligini oldindan bilmasligi, sud tibbiy ekspertiza xulosasiga ko'ra Ahmedovni o'limi o'zining yurak sohasidagi kasalligiga bog'liq ekanligi, Qo'chqorov jinoyat sodir etmaganligi va faqatgina o'zining xizmat vazifasini bajargani sababli unga nisbatan oqlov hukm chiqarish haqidagi vajlari bilan kelishib bo'lgan. Ish hujjatlariga ko'ra inspektor Ismoilovda mavjud body kamerasidan olingan video yozuvlar sud jarayonida bevosita ochiq sud majlisida jabrlanuvchilarning ishtirokida va sudlanuvchilar ishtirok etgan holatda ko'zdan kechirilib, haqiqatda Ahmedov tomonidan uni spirtli ichimlik iste'mol qilganligi holati inkor qilinmaganligi, ushbu bir vaziyatda demak sudlanuvchi Qo'chqorov tomonidan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi 436 moddasiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilishi yoki uni tibbiy ko'rikdan o'tkazish uchun maxsus guruhda avtomashina chaqirtirilib tibbiy ko'rikka demak olib borishi lozim bo'lsa-da ushbu demak tumanda faoliyat yuritayotgan Ismoilovni inspektor Ismoilovni Spark rusumli shaxsiy avtomashinasida belgilanmagan tartibda olib borishga harakat qilganliklari natijasida sud tibbiy ekspertiza xulosasiga ko'ra Ahmedovning alkogoldan o'rtacha mastlik holati kuchli hayajonlanishi negizida o'tkir yurak qon tomir yetishmovchiligi bilan asoratlangan yurakning surunkali ishemik kasalligidan kelib chiqqanligi shuningdek mazkur holatda oshqozonning ovqat mazasi bilan to'laligi hamda uning baland to'laligidagi gardaning egilishi holatida uning o'limini tezlashtiruvchi va chuqurlashtiruvchi omil bo'lib xizmat qilgan bo'lishi mumkinligi ko'rsatilgan Sudlov hay'ati Ahmedovni demak Ahmedovga nisbatan sodir etgan huquqbuzarlikni aniqlash borasida Qo'chqorov va Rahimberdiyevlarning o'z mansab vakolatlaridan chetga chiqishi va belgilanmagan tartibda harakat qilishlari natijasida ehtiyotsizlikdan uning o'limiga sababchi bo'lganligi holati sudlov hay'ati majlisda so'ralgan sud tibbiy eksperti Samijon Davronovning guvohlar Oybek Haqmerdiyev, Rahmatjon Usmonov, Nodir Ismoilov, Shuhrat Xoliqulov Sherxon Bekmirovlarning ko'rsatuvlari bilan hamda jinoyatchida mavjud sud tibbiy ekspertizasi xulosasi qurdani va hodisa joyini ko'zdan kechirish bayonnomalari o'sha inspektorlarda mavjud bo'lgan body kamerasida yozib olingan video yozuvlar ularning stenogrammasi olib borilgan xizmat tekshiruvi xulosalari
Şuningdek, tushuntirish xatlari bilan to'liq o'zlar tasdig'ini topgan. Mazkur jinoyat ishi yuzasidan 2021 yil 3 dekabr kuni jinoyat ishlari bo'yicha qo'shma bo'limi mas'uli tomonidan Nodir Ismoilov va Shuhrat Xoliqulovlarga nisbatan ularni harakatlari jinoyat alomatlari mavjudligi sababli tergovchining qarori bekor qilinib, material tariqasida ajratilib, Samarqand viloyat prokuraturasiga yuborilganligini e'tirof etadi. Ushbu jinoyat ishi bo'yicha demak jabrlanuvchi tomonidan keltirilgan shikoyatda Qo'chqorov hamda Rahimbekovlarning harakatlarida jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi ya'ni qasddan odam o'ldirish jinoyati mavjud ekanligi borasidagi vajlar bilan ham kelishmaydi. Sudlov hay'ati mazkur vajlarni tekshirib chiqdi. Bu yerda sudlanuvchilar tomonidan o'sha huquqbuzarga nisbatan faqatgina uni harakatlariga huquqiy baho berish yuzasidan tibbiy ko'rikka olib borganligi, lekin tibbiy ko'rikka olib borish jarayoni qonun amaldagi qonunchilikka muvofiq amalga oshirilmasdan uni o'limiga ehtiyotsizlik sabab kelib chiqqanligi, uni qasddan o'ldirishga harakat qilish borasidagi biror bir dalillar mavjud bo'lmaganligi, ularni tegishli tartibda va qurollar bilan qurollanmaganligi, oldindan kelishuvga ega bo'lmaganligi, chunki bevosita o'zlaringiz kuzatdingizlar, ularni o'sha bevosita xizmat body kameralari borligi, bir necha o'sha xizmatdosh hech qanday biror marta o'sha Ahmedovga aloqasi bo'lmagan xodimlar bilan bevosita ishtirok etganligi holati buni shaxsni qasddan oldindan tayyorgarlik ko'rib odam o'ldirish deb baholab bo'lmaydi. Shu sababli sudlov hay'ati tegishli dalillarga baho berib, jinoyat ishidagi hujjatdagi dalillarga baho bergan holda demak sud qarorini o'zgarishsiz qoldirish to'g'risida xulosa qildi. Bizning ajrimiz taraflarga belgilangan muddatda pochta orqali yuboriladi 5 kun ichida. Bizning ajrimizdan norozi tomonlar o'zlari yoki himoyachilari, ya'ni advokatlari orqali O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi jinoyat ishlar bo'yicha sudlov hay'atiga kassatsiya tartibida shikoyat keltirish huquqlari tushuntiriladi. Tushunarlimi? Qo'chqorov. Rahimbek deb tushunarlimi? Jabrlanuvchilarga tushunarlimi ajr mazmuni? Sudmasi yopiq, savol bo'ldi. Rahmat, adolat deganlar. Men qaysi qonunni qilgan ekan? Qonunda bu o'lgunicha ishlab turish kerak ekan, qaniki? Qaysi qonunda o'lgunicha bo'g'ib o'tirish kerak ekan? Qaysi qonunda? Qonun bilan ish qilgan bo'lsa javob beraman. Oliy sudda prezidentga gapiraman, prezidentga aytaman. Qayerda ishlab turgan ekan qonunda? Hozir yana shu o'z joyida qoldimi? Hammasi shu o'zi bo'ldimi? Oliy sudga jo'natamiz. Jazosini qo'nardi. Shunga yarasha. O'shanga oborasiz. Bu yerga chiqdi mana. Uyimda to'rida qaysi qonunda bor aka o'lgunicha bo'g'ib ishlab o'tirish qaniki? Qaysi qonunda bor ekan? Javob beradi. Viloyat kimini ko'raman? Rayonni kimini ko'raman? Muhtaram prezidentimiz. Hurmatli O'zbekiston organlarining rahbarlari, sizlardan iltimosim. Bolamni nomini o'qlab beringizlar, gunohini tovib bersin, nima haqdan o'ldirganini aytib bersin. Meni bolam nohaqlay ketmasin. Xudo oqni oqqa, qorani qora qiladigan sizlar bo'lsangizlar, qonunlaringizni ustuvorligini ifoda etayotgan bo'lsangizlar, insonlarga ishonchlaringizni oqlaydigan bo'lsangizlar, shu amallaringizga inobatga olingizlardan keyin haqni haqqa, nohaqni nohaqqa ajratib beringizlar. Kamaga tushganda joni bir degan, ikkovi ham jazosini olsin. Ikkitasiga jazo berganiga men qanoatlanmayman. Meni bolam ikkitasini qo'lidan emas, to'rtovini qo'lida o'lyapti. Turtuvga ham xuddi jazosini bersin. Avvalo insondan tilamayman jazosini, Xudodan tilayman. Nima qilgan bo'lsa Xudo o'ziga yarasha o'zini jazosini bersin. Meni bolamni uvoli tutsin. Meni bolam ham davlat odami edi, davlat ishchisi edi. Davlatiga, eliga, yurtiga xizmat qilayotgan inson edi. Men bolamni orqasidan biror marta yomon gap eshitmagan ona emasman. Meni bolam haqqoniy bola edi. Haqqoniy ishlayotdi. Oblisida ham ishladi, rayonida ham ishladi, shaharida ham ishladi. Mani rayoniga borib, o'zini elida, o'zini yurtida shu qo'yga solyapti.
Haqqı haqqa, nohaqqı nohaqqa çıqarıb yürüşlərinizi sorayım. Qaysı qanunda etilgan? Qaysı qanunda var, qızıl çıraqdan ötkəndi öldür degen. Cezasını bugünüge ola yaptı, maşinini taşıyıp biri yaptı, maşinimde ağlattı, mine inlemeydi deyip, beş adım yürgenden ki kaçtı deyip tuhmet kıl yaptı. Hele maşinim o zakalatinde bir hemen diseyem, kaçı bari yaptı. Eken de kime yaptı deyipti, uzunu aklamak için. Hayır, kanun de yazılgın, buğuturuş gerek deyip. Ülgünce de buğuturuş gerek. Adamzat kayırda kellesi minen borgen. Yarık dünyaya nefes oganı onadan kellesi minen kigen. Kabirge kellesi minen borgen. Başka cüda oyağı minen borgen. Beni bolamda bu cüvermek ülgünler. Başı minen mecburlep kırgızıp kıynep öldür yaptı. Abbular mahluktu işi ki. Bu cinayet kökette. Hemen için insanlar. Hakikatte olmayapsılar. Nima uchun inobat qilmayapsizlar? Hamma oyog'i bilan yuradiki, boshini ko'tarsin-da, yelkasini kirgizib, oyog'i bilan kirgizmay, boshi bilan kirgizmay, oyog'i bilan kirgizsin. Ichkanini bo'yniga o'tirib tikku, ichkanim yo'q. Onangni yemginlar, ya onangni deginlar degan yo'q-ku meni bolam. Ishdim. Rahbarim bilan ishdim deyapti. Rahbarim bilan ishdim, mani akolatingni to'layman deyapti. Maşinim kerak bo'lsa hayla maşinim deyapti. A maşinni tashab, maşinni olib ketdi, menga indamaydi deb, besh odam yurganiga qochyapti deb tuhmat qilyapti bular. Tuhmat qilyapti. Bular pora bilan ishlayman deb bir ko'rgan joyida soliqni odamidan eshitdim. Ey, puling shuncha ko'paygan bo'lsa inson yetim yesirga ber, bolalar uyiga ber, menga seni puling kerak emas degan bolam. O amalda qilalmagan uchun bu juvarmak ulgunlar shu ishni qilgan. Dashti taksichilarini soliqdan qisib urgan shunday qilyapti bizlarni deb ular meni bolamga nola qilib kelsa aytgan, sen ham insonsan, u ham inson, uni ham bola chaqasi bor. Bu yil dashka turpoq yovib, ikki martadan bug'doy egib hosil ololmayapti. Taksichilik bilan bolalarga non tovib borib yediraman deyapti. A sen ulardan shuncha uchastkangni haqqini olsang ham, davlatga bersang ham yetib ortadi. A ularga indama degan. Ular ikki barobar beradi senga bu yil shu yaxshiliging uchun degan. Shuni ham inobatga olmagan. O'zim soyda yaqasib o'tiraman. Aynan Mehriddinda soyda ishlagan odamni o'z ko'zim bilan ko'rganman. Soyda asfalt yurayotgan xalq yurayotgan yo'l emas. Soyda suv o'tayotgan ariqni bo'yida, ariqni o'rnida ishlab olyapti haqqini. Shunga ham bandalar ko'nyapti. Bu juvarmak ulgunlar toza haddidan oshib ketgan ekan. Meni bolam bilan xumori tarqadi. Azobini olsin. Jazosini ham olsin. Modda soddasiga ishim yo'q. Odam o'ldirdi degan jazoni berishini xohlayman. Meni niyatim shu. Hayla katta qilib qonun ustuvorligi deb yozib qo'yibdi. Qonun ustuvorligini davlatimiz xalqimizga ko'rsatsin. Mana qonunimiz ustuvor deb. Shu deb o'ldirganga shu jazoni berdik desin. Men havolataman ham demayman. Olamga jar solaman ham demayman. Menga blogeri ham hechcha, advokati ham hechcha, sudi ham hechcha, lekin jazosini haqqoniy bersin. Bolamdi. Bolam qizil chiziqdan berib jonini berib ketyaptimi? Meni bolamni jonini qiynab olganlarni ham jazosini bersin. Bo'ldi. Haq haqqa chiqsin. Nohaqni joni chiqsin. Bekarga em bilmayman qilib tosh tarazi qilib qo'ygan yo'q. Qaysi qonunda bir tosh tarazini oqlab bersin. Oqlab bersin. Bug'ib ishlab u jonini joni qolmaguncha bug'ib ishlab o'tiryapti. A qo'yvor. O'lgunicha. O'lgunicha ishlab o'tirish kerakmi bug'ib shetib? Qaysi qonunda bor? Javob bersin qonun oldi. Oliy sudga boramiz.